O'z davrida buyuk allomalar va ulamolar yetishgan go'zal shahar Xivani shunday ta'riflagan bo'lardim. Qizilqumning cho'lida bilmam qanday sirlar bor. Ko'hna qadimiy shahar Xorazmda Xiva bor. Buyuk Ipak yo'liga tutashgan keng darvoza, yetti iqlimga ketgan nomi bo'lib ovoza. O'ynatadi hammani sho'x lazgining navosi, moviy osmonni quchar Islomxo'ja minorasi. Kalta minor bo'y cho'zgan va toshhovli saroyi, yo'lak bo'ylab yursangiz aks etar ko'rk chiroyi. Ochiq osmon ostida yastangan boqiy shahar, har bir muzeyi sizga berar moziydan xabar. Kelgan sayohatchini rom etadi o'ziga, ming asrlik tarixni jonlantirar ko'ziga. Reja qilgan sayohat poyoniga tez yetdi, Jaloliddin yurtida yuragim qolib ketdi.